bismillahir rohmanir rohiym biz mana nusrat tamkin gohida haligi bugun erta kelmayotganligida uni sekin sanab qolamiz shunda haligi ollohni so'zini tushunishligimiz kerak deb bitta oyat keltirgan ekanlar shu bilan bu mavzuni yakunlaymiz alloh taolo oyatda aytgandegan robbingizni huzuridagi bir kun sizlar sanayotgan ming yilga teng degan biz mana shuni tushunishimiz kerak yani tez tez deb istaveramizu ko'p ishlarni bo'lishligini yani ana shuni tushunishimiz kerakki masalan gohida o'n yildan beri duo qilib yotibmiz bir masalada to'g'rimi o'sha o'n yil o'tib ketgandek tuyulyapti bizga asli esa olloh aytyaptiki sizlarni min ming yillaring deyapti o'n yilni qo'ying hai ming yillaring alfi sana ameni huzurimda deyapti bir kunga teng deyapti bir yil emas bir kun bir kun endi sizni o'n yiliz bir masalani o'n yildan beri ollohdan so'rab yotibsiz masalan tasavvur qiling olloh huzurida u nechi soatdan beri siz so'rab yotgandek bo'lib qolasiz ehtimol daqiqalar siz bir necha daqiqadan beri so'rayotganday bo'lib qolasiz to'g'rimi ana shu uchun siz sekin sanamang nusratni yoki g'alabani muvaffaqiyatni natijani ko'pincha mana alloh ofiyat bersin qamoqda yotgan odam shunaqa bo'lib qoladida bir kun o'n kun bir <laughs> oy ikki oy duo qilasiz xuddi xuddiki ikki oydan beri duo qilayotibsiz olloh bir muvaffaqiyat bir faraj bermayapti degandek tuyuladida insonga ya'ni ikki oyigiz u ehtimol ikki soniya bo'lishligi mumkinda olloh huzurida u hozir siz duo qilgandek tuyulishingiz mumkinda olloh huzurida shunaqa bo'lishligingiz mumkin ana bu natijani ham xuddi shunaqa fikrlash kerakda masalan bugungi kunda ham hayotga qarasak musulmonlar qiynalib yotdi o'n yildan beri yigirma yildan beri ehtimol yuz yildan beri qiynalib yotibti masalan xilofat yiqilgandan beri musulmonlar ko'kziga shabada teggani yo'q qiynalib yotibdi musulmonlar yuz yilimiz demak olloh huzurida qancha bo'ladi ming yilimiz bir kun bo'lar ekan yuz yilimiz shuni o'ndan biri bo'ladi ikki soat bo'lar ekan demak taxminan tasavvur qilyapsizmi demak mana xilofat yiqilib shuncha musulmonlar yuz yildan beri qiynalib yotganligi go'yoki olloh huzurida bor yo'g'i ikki soat o'tgandek gap bu unaqangi darajada o'lib ketdik hammamiz tamom bo'ldik deb dodlaydigan narsa emas ekan demak bor yo'g'i ikki soat vaqt o'tdi demak yana bir yarim soat o'tar yana bir bir soat o'tar o'tsa qancha o'tar yana o'sha izzat musulmonlarga qaytadi yani shu uchun bu yerda ya'ni shoshmaslik kerak shu uchun mana oyatni his qilish kerak shoshmasdan bosqichma bosqich bilan tarbiya bilan chiqish kerak 你要做一件什么？